Xo'p, yana yangi мир yaratdim. Uni sizlar qanaqa мир ligini topasizlar. Xo'p, do'stlar, mana мир yaratdim. Men mana bu reyderlarni Pachoq qal'asini ustida paydo bo'libman. Мир yaratganimda qanday omadliman. Mana yorug'lik damlamasdan olib olsak bo'ldi. Yorug'lik yo bo'lmasin. Tezlik effekti, yorug'lik effekti. Ikkinchi etajga chiqib ko'ramiz. Voy bila, yiqilib tushaman. U qat'iyat sindirib qo'ymaslik. Ammo biz totem topsak bo'ldi. Va 5 minutdan so'ng. Xo'p, do'stlar, mana 5 minut ham o'tdi. Bitta totem bilan mana bunaqa qanday idish ochib ko'raylik. Ay, apti bashara nima ichibman. Yo, mana bunda sut. Mana do'stlar, sizlar bilan men Player Steve bo'ldim. Hammaga xayr. Obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin.